o'simliklardagi fototropizm bu o'simlik shox va novdalarining yorug'lik manbai tomon o'sishi reaksiyasi yuqorida fototropizmning klassik tadqiqotlaridan olingan besh xil tajriba natijalari ko'rsatilgan a yorug'likni o'simlik novdasi uchida joylashgan hujayralar aniqlaydi degan da'voni birinchi tajriba guruhidagi natijalarga ikkinchi tajriba guruhi va uchinchi tajriba guruhining natijalarini taqqoslash orqali asoslab bering b to'rtinchi va beshinchi tajriba guruhlarida o'simliklarning uchlari uzib olindi va ham o'tkazuvchan ham o'tkazmas to'siqdagi shoxchaga qayta ulandi to'rtinchi va beshinchi tajriba guruhlaridan olingan natijalardan foydalanib fototropizmga qarshi javobning ikki qo'shimcha ta'rifini ifodalab bering demak biz mana bu joyda besh xil guruhlarni ko'rib turibmiz aniqrog'i beshta guruhni bu joyda birinchi ikkinchi va uchinchi guruhlarni dastlab solishtirar ekanmiz va ulardagi natijalarni bir biriga taqqoslagan holatda xulosa qilishimiz kerak birinchi holatga qaraydigan bo'lsak o'simlikni uchi olib tashlanmagan unga hech qanday o'zgartirish kiritilmagan natijada o'simlik yorug'likka tomon egilishni hosil qilgan ya'ni unda fototropizm hodisasi amalga oshgan ikkinchi holatda esa o'simlikning uchi olib tashlangan natijada o'simlikda hech qanday fototropizm hodisasi ro'y bergani yo'q uchinchi holatda esa o'simlikning uchi olib tashlanmadi lekin unga to'q rangli qopqoq kiydirib qo'yildi natijada o'simlikda yana ikkinchi holatdagidek fototropizm hodisasi ro'y bergani yo'q shundan bilishimiz mumkinki demak o'simlik fototropizmni amalga oshirishi uchun uning uchida qandaydir bir jarayon bo'lishi kerak va mana shu uchki qismdagi o'zgarish hisobiga o'simlik fototropizmni amalga oshirishi kerak agar uning uchi olib tashlansa bu tuzilmalar yoki bu jarayonlar ham bo'lmaydi va natijada o'simlik fototropizm jarayonini amalga oshira olmaydi demak biz birinchi holatda ya'ni a holatida mana shu taqqoslash ishlarini asoslab berdik demak o'simlikning aynan uchki qismi uning fototropizmni amalga oshirishiga yordam beradi keling yozib qo'yamiz demak a holatida fototropizm faqatgina birinchi guruhda amalga oshdi ya'ni bu o'simlik uchi olib tashlanmaganda demak o'simlik uchi olib tashlanmaganda ya'ni o'zgartirilmaganda bu birinchi guruhda amalga oshdi fototropizm faqat o'simlik uchi olib tashlanmaganda amalga oshdi o'simlik uchi olib tashlansa demak uch olib tashlansa bu ikkinchi holatda edi yoki qopqoq kiydirib qo'yilsa aynan shaffof bo'lmagan qopqoq kiydirib qo'yilsa kiydirilsa bu uchinchi holat fotropim sodir bo'lmadi demak biz mana bu birinchi shartni bajardik biz natijalarni taqqoslab mana shu fototropizm amalga oshishida o'simlikning uchki qismi alohida ahamiyatga ega ekanligini isbotlab berdik endi keyingi shartga o'tamiz to'rtinchi va beshinchi tajriba guruhlarini o'zaro solishtirishimiz kerak bu joyda o'simlikni mana bu uchki qismlari dastlab olib tashlangan keyinchalik ular o'tkazuvchan va o'tkazmas to'siq orqali yana qaytadan shoxchaga biriktirib qo'yilgan to'rtinchi holatda to'siq o'tkazuvchan beshinchi holatda esa to'siq o'tkazmas endi mana shu joyga qaraydigan bo'lsak to'rtinchi holatda aynan o'tkazuvchan to'siqqa ega bo'lgan o'simlikda fototropizm amalga oshgan lekin o'tkazmas to'siqli o'simlikda bu holat amalga oshgani yo'q shundan bilishimiz mumkinki demak o'simlikning aynan uchki qismida maxsus modda hosil qilinadi mana shu modda bo'lsa kimyoviy modda qandaydir kimyoviy modda masalan u garmon bo'lishi mumkin mana shu kimyoviy modda faqatgina o'simlikning uchida hosil qilinishi mumkin va mana shu modda o'tkazuvchan to'siq orqali o'simlikning keyingi qismlariga yetkazib beriladigan bo'lsa o'simlik yorug'lik tomonga harakatlanib egilishi mumkin agar to'siq o'tkazmas bo'lsa o'simlikning uchki qismi moddani hosil qilgani bilan u tananing ya'ni poyaning keyingi qismlariga o'tkazilmaydi natijada fototropizm amalga oshmaydi o'simlik bukilishni hosil qila olmaydi yozib qo'yamiz demak b holat o'simlikning uchki qismi maxsus maxsus modda ishlab chiqarishi kerak masalan garmon ishlab chiqarishi kerak to'siq o'tkazuvchan bo'lganda o'tkazuvchan bo'lganda ya'ni bu 4-chi holat

aniqroq o'tkazmas bo'lganda bu beshinchi holat o'tkazmas bo'lganda signal o'tkazilmadi buning natijasida egilish hosil bo'lmadi ya'ni o'simlikda fototropizm amalga oshmadi xulosa qilib aytadigan bo'lsak o'simlikda fototropizm amalga oshishi uchun uning uchki qismi katta ahamiyatga ega aynan uchki qismi orqali fototropizmni amalga oshiradi uchki qism olib tashlansa yoki unga biror bir o'zgarish berilsa ya'ni unga yorug'lik kelmasa o'simlik fototropizmni amalga oshira olmaydi aynan uning uchki qismida maxsus kimyoviy modda hosil qilinadi ya'ni signal hosil qilinadi va mana shu signal o'simlikning poyasiga o'tkazilishi kerak mana shu modda poyaning ya'ni shoxchaning uchida hosil qilinadi agar to'siq o'tkazuvchan bo'lsa ya'ni bu to'rtinchi holatda o'tkazuvchan bo'lsa poyaning keyingi qismlariga ham shu modda o'tib o'simlik fototropizmni amalga oshira oladi agar to'siq o'tkazmas bo'lsa modda tepada qolib ketadi natijada o'simlik egila olmaydi agar o'simlikka hech qanday ta'sir ko'rsatilmasa unga hech qanday to'siq ham qo'yilmasa mana bunday qopqoq ham kiydirilmasa uning uchi olib tashlanmasa o'simlik me'yoriy holatda shu jarayonlarni doim amalga oshirib turadi